Ushbu qo'shiq 2020-yilda xit bo'lib ketdi. Assalom bu muqaddas so'z, uning ustidan kulib videoroliklar ishlanmoqda. Iltimos, bu ishlarni yig'ishtiringlar. Allohning oldiga borganda javob berishimizni unutmaylik. Allohim bir ojiz bandalaringni kechirgin. Assalomu alaykum. В последнее время приходят вот такие ролики. И мы, мусульмане, превращаем это в прикол. Дорогие мусульмане, это имя Аллаха, ас-салям. Не посягайте на его имя, не поносите его имя, ибо Аллах проклянет и в этой жизни, и в вечной жизни тот, кто будет прикалываться над его именами, кто будет превращать в хохму его имена. Субхан Аллах, дорогие мусульмане, нельзя это делать, не распространяйте эти ролики. Не это сунна пророка, которую он нас этому обучил. Ас-салям – это имя Аллаха. Если будете распространять такие вещи, Аллах проклянет. Побойтесь Аллаха, дорогие братья. Ассалам алейкум, урматли Шавкат Мирзиёев, президентимиз. Мен Кашкадарьё вилоят Дехконобод туманиданман. Мен кредит масаласи бўйича сизга мурожаат қиляпман. Мен тадбиркорман. Ham o'qituvchiman. Nima desam bo'ladi sizga? Sizga qanchadan-qanchadan beri men sizga bilan murojaat qilaman deb boraman, selektorlaringizga boraman. Tuman hokimimiz qo'ymaydi kirishga. Men 2018-2019-yildan beri mana Agrobank o'zingizni virtual qabulxonangizga necha marta murojaat qilganman bir 15 marta, 20 martalar murojaat qilganman. Ammo mana Agrobank mendan suhbat qildim deb, necha mana qog'ozlarimni o'zlari suhbat qilding deb yopib kelmoqda. Men xususiy korxona ochdim. Ochmoqchimas edim, lekin bilaydim. Men birovni bir tadbirkorning qo'liga ishlaydim, o'zim mana xususiy korxona ochdim. Nima qildim? Kredit beramiz deb tuman hokimi, Agrobank boshlig'i korxona ochsang kredit olishing osonroq bo'ladi dedi. Korxona ochdim. Mana shuncha yildan beri mana murojaat qilib kelyapman. Tuman hokimi, tuman ichki ishlar boshlig'i, tuman prokuraturasi, viloyat hokimiyatiga ham necha marta nima qildim? Prokuraturaga ham nima qildim? Murojaat qildim. Adliya vaziriga murojaat qildim, ammo meni ishimni hech kim ko'rib chiqmayapti. Bankka jo'natadi, banklar tushuntirish xatidan bosh tortdi deb yolg'on xabarlarni mana bu yerga jo'natadi. Men nima qilishim kerak, prezident bova? Qayerga borishim kerak? Mana shunday soliq qo'ymaydi, kassa apparat ol deb. Kassa apparatni men qayerdan olaman? Yangi tadbir 6 oy bo'ldi ochganimga shu korxonani. 6 oy bo'ldi. Undan oldim men jismoniy o'zim o'qituvchilik ham qilaman. Nima desam bo'ladi? Hozir ozgina hayajon bor menda. Вообще tuman hokimi ham, tuman prokurori ham, tuman ichki ishlar ham umuman ishlamayapti. Sektorimizga men murojaat qilganman. Ichki ishlar vazirligiga ham murojaat qildim. Ishingni ko'rib chiqamiz. Ular qachon ko'rib chiqadi? Men sarson sargardon bo'ldim. Men nima qilishim kerak? Mana shuncha portal qog'ozlarimni yopib bergan. Sizdan iltimos qilib so'raymanki, mana shu korrupsiyani yo'qotishga harakat qilyapsiz, lekin ammo bizlarga nimasi yo'q. Misol uchun men endi to'xmadim, boshqami qilayotganim yo'q. Men Xudodan qo'rqaman, hech kimdan qo'rqmayman. Odamlar 100 dollar bersa kreditni oladi. 100 dollar bersa kreditini oladi, oldindan chiqarib oladi. Lekin men 1 so'm berganim yo'q. Lekin borib kelishimga shu kreditni orqasiga abet qilaman, boraman, yo'l kira beraman taksiga 35 million so'm pulim ketdi. Mana shu kreditni orqasidan. Men mana 60 millionga kredit hujjatimni taxlab olib borib berganman. Notarius ham bo'lgan.
xotinim va singlim nomiga. Men senga kredit bermayman deb endi yana bosh tortyapman. Men nima qilishim kerak? Qaysi go'rga kiray ayting. Bunga bir oydinlik kiritib bersangiz, men sizdan xursand bo'lay edim. Buxoroda joylashgan hayvonot bog'i mutlaqo talabga javob bermaydigan ahvolda. Hayvonlar sovuq, tor, nam, ayanchli qafaslarda saqlanmoqda. Isitish uchun juda sovuq paytda faqat ayrimlaridagina qafas oldida o'tin yoqishadi. Bunga javob beradigan organlar nahotki mavjud emas. Qashqadaryoda arxiv xodimlari qat'iy hisobda turgan hujjatlarni maklaturaga pullab yubordi. Yakkabog' tumani davlat arxivida elektron nusxa yaratish operatori tuman ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib, 2020 yil 13-noyabr kuni soat 18:00 larda davlat arxivi tomonidan saqlovga olingan va qat'iy hisobda turgan korxonalar, muassasalar va tashkilotlarning 2016-2018 yillardagi jami 3031 dona yig'ma jild ish hujjatlari yo'qolganini ma'lum qilgan. Holat bo'yicha olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida Yakkabog' tuman davlat arxivchisi va arxiv xo'jalik guruhida shartnoma asosida ishlovchi fuqarolar tomonidan 3031 dona ish hujjati eski qog'oz yig'uvchilarga sotib yuborilganligi aniqlangan va ulardan 349 dona yig'ma jild ish hujjatlari tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasining ma'lum qilishicha, holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Otabek Umarov yangi lavozimga tayinlandi. O'zbekiston triatlon federatsiyasi raisi Markaziy Osiyo konfederatsiyasi rahbari Otabek Umarov Osiyo Olimpiya kengashi vitse-prezidenti etib tayinlandi. Bu haqda Milliy Olimpiya qo'mitasi xabar bergan. Ma'lum qilinishicha, Ummonning Maskat shahrida Osiyo Olimpiya kengashining navbatdagi bosh assambleyasi o'z ishini boshlayapti. 15-dekabr kuni assambleyadan bir kun avval an'anaga ko'ra 74-chi ijroiya qo'mitasi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tashkilot rahbariyatining yangi tarkibi va ijroiya qo'mitasiga a'zolar aylandi. O'zbekiston 2025 yil 4-chi yoshlar Osiyo o'yinlarini qabul qilishi evaziga 1 marta o'z vakilini sayyoraning eng yirik qit'asi Olimpiya harakatiga mas'ul bo'lgan tashkilot rahbariyatiga nomzod sifatida taklif etish imkoniga ega bo'ldi. Bu lavozimga Otabek Umarov nomzodi ko'rsatilgan edi. Bugun bo'lib o'tgan Osiyo Olimpiya kengashi ijroiya qo'mitasi yig'ilishida Otabek Umarov nomzodi bir ovozdan ma'qullandi va Otabek Muhammadaliyevich tashkilot vitse-prezidenti etib rasman saylandi. Avvalambor menga bildirilgan yuksak ishonch uchun barchaga o'z minnatdorligimni bildirib qolaman. Bunday nufuzli tashkilotda mamlakatimiz manfaatlarini himoya qilish, qit'ada Olimpiya hukumatini rivojlantirishga hissa qo'shish men uchun sharaf. Toshkentda o'tadigan 2025 yilgi yoshlar Osiyo o'yinlarini o'tkazish yangi O'zbekiston uchun jahon hamjamiyati oldidagi jiddiy sinovlardan biridir. Muhtaram prezidentimiz va hukumatimizning qo'llab-quvvatlashi bilan ushbu musobaqani yuqori saviyada tashkil qilishga bor kuch va g'ayratimizni ishga solamiz, deydi Otabek Umarov. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 16-dekabr kuni Qozog'istonning birinchi prezidenti Elboshi Nursulton Nazarboyev va prezident Qasim Jomart Toqayevni Mustaqillik kuni bilan tabrikladi.